Assalamu alaikum. Kobalt avtomobilini faralarını tuning qildik, ya'ni qo'shimcha jihozlar o'rnatib, biksinal lupa va aylana yonadigan qizil narsalar va Kobalt avtomobilini farasini burchagida ochiq joy bo'ladi, 3ta. Shu ustalarning tilida jabra deyiladi, shunaqa joylariga diodlar terib va poweroutni yuguradigan qilib, ya'ni begushchi poweroutni diod ulaganmiz, o'rnatganmiz. Shuni xudo xolisi sizlarga yoqib ko'rsatib beramiz. Bitta gabarit yoqiladi. Gabarit yoqqanda biksinal lupaning atrofi oq yonadi va ikkinchi qismi qizil yonadi. Jabra deganimiz, mana tepada burchakda qizil yonib turgan joyini ko'ryapsizlar. Hozir biz sal xiralashtirganmiz, yarkilashtirsak hayotda lekin insonni ja qalbiga yoqadigan ko'rinish bo'lib turibdi. Fara juda ham xudo xolisi yaxshi chiqdi. Inshaalloh avtomobil haydovchisi ham ko'chada yurganda ham yoritishlari ham yaxshi bo'ladi. 55 wattli blok bilan 6000 tali lampochka o'rnatganmiz va poweroutingni begushchi qilganmiz. Uncha-muncha Kobaltlarda juda ham kam iminni shotiga qo'yilgani ko'rib turganingizdek, poweroutni yoqqandan keyin chap tarafi chapga, o'ng tarafi o'ng tarafga yuradi. Endi sizlarga yoritishni ham ko'rsatib o'tamiz, lekin bu mashinada eng qiziqarli joyi danlini yoqqanda uncha-muncha mashina sezadigan darajada qilib o'zgartirganmiz. Kobalt gabarit qismini ko'rgansizlar, ko'pchilik biladi bu narsani. Gabarit qismiga LED o'rnatib, tumankalari bilan birga biksinal lupa ham o'zi Kobalt avtomobiliga biksinal lupa o'rnatilsa, hammaga ma'lum, danlini yoqqanda, ya'ni hammaga emas, avtomobil haydovchilari, ya'ni Kobalt avtomobil haydovchilari biladi, danlini yoqqanda bilishni o'chadida keyin danlini oladi. Bu avtomobilni biksinalni ulab, biksinalni yoqqandan keyin bilishni yonganing danlini tortganda biksinal lupa ham ochiladigan qilib berganmiz. Bilijnini bitti yoqing aka. Hozir mana bilijni yondi. O'zi hozir endi darvozaga kamerani tushirib ko'rsatib beramiz. Yonishi, xudo xolisi ko'chada ham obzorni keng olib beradi. Lupa bo'lgandan keyin o'zini ro'parasidagi haydovchilarga xudo xolisi ko'ziga tushib, har xil yomon gap-so'zni eshitmaydi haydovchi. Chunki lupa iminni shu narsa uchun ishlab chiqarilgan, ko'zga tushmasligi uchun bitta dalnini torting. Dalni tortildi, lupani ya'ni ichidagi mexanizm ochilgandan keyin qo'yoring dalnini. Ana endi avtomobildagi dalnini holatini ko'rsatib beramiz. Bitta yoqing dalnini. Ko'rib turganingizda to'g'ridan kelgan haydovchini ancha-muncha margat qildi. Ko'ziga tushadi. Endi bir xil sho'pirli bilasizlar, 40 tezlikda, 50 tezlikda skorostnoy polosada, ya'ni burchakdagi eng insonlar shoshiladigan yoki o'zi ko'rsatilgan belgida yuradigan insonlarga ham xalaqit beriladi. Shuning uchun bu akamiz shu dalnini yoqqanda shu ko'rsin, tushunsin, qochsin deb gabaritga ham, tumankiga ham LED qo'ydirib, LEDni dalniga ulattirib ketyaptilar. Xudo xolisi ish bitdi. Biz ham o'zimizning ishimizni ko'rib juda yaxshi chiqdi deb o'ylayapmiz. Endi bu yog'ini bahona kuzatuvchilar va avtomobil haydovchisi yurgandan keyin ham beradilar. Xudo xolisi haydovchidan so'rab qolamiz. Ko'chada yurganlarda qop-qorong'i joyda faralarni o'chirib, bitta bilijini yoqib, obzorlarni olib berib, bizga video qilib tashib yuborishlarini so'rab qolamiz yoki o'zlarining profillariga atmetka qilib qo'yilsa, bizani shu atmetka qilingan joylarga o'tsanglar, xudo xolisa farani ko'chada yorishini ham ko'rsatsanglar bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Faralarni tuning qilish kerak bo'lsa yoki remont qilish kerak bo'lsa, ayniqsa shu Kobalt, Gentra, Nexus va hokazo barcha orqa faralar, 222 dizayndagi faralarni ham remont qilish kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xudo xolisa anchadan beri fara tuning yoki fara remont yig'ishtirib qo'ygan edik. Endi sekin shogirdlar ko'payib bu ishni yana davom ettiramiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim xudo xolisi mana shunaqa yaxshi, chiroyli narsalarni ko'rib, bu narsalardan barcha haydovchilar foydalanishini tavsiya qilib qolamiz.